Shifokor sifatida mana bunaqa stakanlardan, ya'ni duxsloyli stakanlardan foydalanishda sizlarga man qilmoqchiman. Chunki bu juda ham xavfli stakan hisoblanadi. Ko'rinishidan chiroyli, zararsizga o'xshaydi, lekin o'zi juda ham xavfli. Nima uchun xavfli? Bu mana ko'ryapsizlar, ikkita sloyda o'rtasida havo bor. Bu havo. Siz bunga demak stiklanli idishga suyuli, issiq holatdagi suyuli qo'yganingizda shu havo ham qiziydi. Qizish natijasida bu yerda bosim ortadi va kuchli yorilish holatiga olib keladi. Ya'ni mana bu stakan yorilib ketadi. Demak, kuchli yorilish natijasida buni askolkalari hattoki yuzingizgacha kelib jarohatlash mumkin. Qo'lingizni jarohatlaydi. Agar ichida issiq suyuli bo'ladigan bo'lsa, albatta suyuli qo'lingizga to'kilib kuyish holatigacha olib keladi. Ayniqsa buni bolalarga aslo bera ko'rmang. Umuman bermang bolalarga va hech kimga sovg'a ham qilmang, iltimos sizlardan. Travmatologlarga ish ko'payadi, xolos bunaqadan foydalansangiz. Shuning uchun agar sizda uyingizda shunaqa stakan bo'ladigan bo'lsa, bu albatta juda ham chiroyli stakan. Suvenir sifatida chetroqqa olib qo'yishni sizlarga tavsiya qilaman. Buni ayniqsa mikrovolnovka pechiga aslo qo'ymang, chunki aynan shu havo hisobiga, men o'rtadagi sloydagi havoni hisobiga juda ham kuchli yorilish holati yuzaga keladi. Kontentim sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yasizlar. Hurmat bilan doktor Zulxumor.